qochqin degan maqom olish murakkab jarayon. Atom qurollari qayerda saqlanadi? Amerikacha futbol eng daromadbop sport. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. O'tgan ko'rsatuvlarimizda bu mamlakatga o'tgan 1 yil ichida noqonuniy immigratsiya oqimi oshgani haqida hikoya qilgan edik. Aksariyat amerikaliklar nazarida immigratsiya tizimini isloq qilish kerak, chegarani mustahkamlash zarur. Lekin Oq uy va Kongress bu borada turlicha fikrda. Masala qanchalik muhokama qilinmasin, yechimdan darak yo'q. So'nggi bir yil ichida noqonuniy muhojirlarga qonuniy maqom berilar ekan degan mishmishlar minglab markaziy amerikaliklarni AQShga yetakladi. Ular vatanidagi qashshoqlik va jinoiy to'dalardan qochyapti. Bolalar soni shu qadar ko'paydiki, chegaradagi hibsxonalar to'lib ketdi. Sudlar ularning ishini ko'rish bilan band. Gumanitar inqiroz jamoatchilik noroziligiga sabab bo'lmoqda. And I think it's the straw that broke the camel's back. Pichoq borib suyakka taqaldi. Mamlakatimizga yakka o'zi kelayotgan bolalarning keskin ko'payishi chegaralarimiz xavfsiz va mustahkam degan gapning noto'g'riligini yaqqol ko'rsatdi. Pew tadqiqotlar markazidan Michael Hugo Lopez tushuntirishicha, amerikaliklarning immigratsiya siyosatiga munosabati o'zgargan. Albatta, ayrimlar, xususan respublikachilar orasida noqonuniy muhojirlarga qonuniy maqom berishga qarshilar ko'paydi. Ayni vaqtda muhojirlarni qonuniylashtirish kerak degan respublikachi, demokrat va mustaqil amerikaliklar ham ko'paygan. Aksariyat amerikaliklar immigratsiya islohotini qo'llab-quvvatlasa-da, Respublikachilar partiyasining eng konservativ qarashga ega choychilar qanoti asosiy to'siq bo'lib qolmoqda. Asl amerikaliklar kattaroq huquqqa ega bo'lsin deganlar choychilar va umuman konservatorlar orasida ham ko'p. Vakillar palatasi bunday saylovchilar fikrini inobatga oladi. Biz shu sababdan hech narsaga erisha olmayapmiz. Committed to working together. Immigratsiya islohotiga qarshilar prezident Barak Obamani xavfsizlikni ta'minlab bera olmaganlikda ayblaydi. Chegarani qonunga xilof ravishda kesib o'tgan bolalarga mamlakatda yashashga ruxsat etilgani uchun tanqid qiladi uni. Shu yilgi kongress saylovlarida bu asosiy masala bo'ladi, dedi Bob Den. I would not want to be a candidate. Bu yili nomzodlar immigratsiya masalasida aniq fikrga ega bo'lishi shart. Saylovchilarning nima sababdan inqiroz yuzaga keldi, bu masalada nima qilasiz degan savollariga javob bera olish kerak. Immigratsiya tizimini isloq qilish kerak degan fikrdagi amerikaliklar ham noqonuniy muhojirlar oqimini to'xtatish hukumat uchun ustuvor vazifa bo'lishi lozim deb hisoblaydi. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.